İmronbek o'g'lim? Ha. Bog'chada o'rtoqlaringiz ko'pmi? Juda ham ko'p. Vay. Lekin jo'l o'rtoqim emas. Meni uradi. Uradi? Voy. Menga qarab, seni ursa qarab turasanmi? Iye. Urmaysanmi aylantirib sen ham? Voy voy. Bugun urushni o'rgat, ertaga so'kishni o'rgatgan. Oyi, o'zini himoya qilishni bilish kerakmi? Menga qara onasi. O'g'ling to'g'ri aytibdi. Nima, nevarangni bolla ursa, bu jim turish kerakmi? O'g'lim, bo'sh kelmagin, tushundingmi? Voy dadasi. O'g'lim, bu hali yosh bola bo'lsa. Sor. Bugun ursa ertaga yarashadi. Yo, yo, yo. Men qara o'g'lim, dadangga o'xshagim. Baquvvat bo'lgin, hop. Voy, voy, voy. Keldingiz mi? Katta kelmagin lekin. Ha, qizim. Kızım, otur, otur. Otur. Oturing, keling, oturing. Sekin, sekin. Ehtiyot bo'ling. Tinchlikmi, qizim? Belim sanchib qoldi. Voy, belingizmi? Qo'rqitvordingiz-ku odamni. Ha, derazani ochib ovqat qilasiz, jon bolam. Har doim aytaman. Shamolatib qo'ygandirsiz-da. Issiq choy ichsiz, o'tib ketadi. Choy ber kelinga. Issiq choydan ichib-ichib oling. Bosib-bosib. Oling, keling. Oling. Odamni bunaqa qo'rqitmang, bolam. Ha, İmronbekni bog'chadan olib kelayotganingizni aytganingizda, ana xususiy shifoxonaga borib ko'rsatib kelardik birato'la. O'tib ketadi, oyi. O'zi anchadan beri ozgina og'rib turdi. Bugun og'rig'i sal kuchaydi. Menga qara onasi. Ertaga hamma ishini yig'ishtirib, kelinni o'zing olib borib ko'rsat doktorga, xo'pmi? Ha, albatta boraman, voy. Menga qara. Senga aytgandim. Issiqroq kiyinib olgin. Seningni to'yida bitta ko'ylakda likillab yurganding. Bo'ldi, qil o'g'lim. Dada, bo'ldi qil. Bitta ko'ylakda yurdi. Rahmat. Mayli, men ovqatga qaray, yordam beraymi, bolam? Yo'q, yo'q, oyjon, o'zim. Ehtiyot bo'ling. Belingizga biror narsa bog'lab oling. Xo'p. Ol. Ye. Chiqib o'zing ham ishlarga qarashib o'rgin. Xo'p, dadasi. Xo'p. Bor, qarachir. Og'riyotgandir. Mayli. Choy ichib o'tiringlar. Urib tashlagin, ha? Ey, Samira. Abu, tezroq tayyorlasang bo'lmaydimi? Ey, bir soatdan beri kutib o'tiribman. Hozir. Ishga ham kech qoldim. Ey, tezlashgin, ey. Mana dadasi chiqayapman. Ha, bolam, tinchlikmi? Buncha baqir chaqir. Ha? Ey, ko'rmaysizmi? 2 soatdan beri kiyintiryapti iminlar. Ha, qo'ysin. Ishga ham kech qoldim. Ha, o'zi mazasi qochib turgan bo'lsa, jon bolam, bunaqa baqirmagin-da. Bo'la qol tez. Yur, bo'pti, yaxshi qolinglar, biz ketdik. Bo'pti, bolam, yaxshi borib kelinglar. Xo'p, rahmat. Oyjon. Ha, kelin, tinchlikmi? Rangingizda rang yo'q, bolam. Belim ozgina og'riyotuvdi. Voy, yana-ya. Hey, dadangiz hali ishga ketganlari yo'q. Ay, yuring bo'lmasa shifokorga olib borib kelamiz. Yo'q, oyjon, qo'ying, ularni ham ishdan qoldirmay, o'tib ketadi hali. Mashu o'tib ketadi, o'tib ketadi bilan ish qilib tinchligi bo'lsin. Bo'lmasam siz kirib o'ranib yoting bir pas. Yo'q, oyjon, qiladigan ishlarim bor. Voy, ish o'lsin-a, ish qop ketmaydi. Men o'zim qilib qo'yaman. Siz kirib yoting. Qani, kiring. Rahmat, oyjon. Yaxshi ham siz borsiz. Bo'la qoling, bolam. O'ranib damingizni olib turing. Ishlarini hammasini o'zim qilib qo'yaman. Ish qilib yaxshilikka bo'lsin. Ey, xudoyim. Dadasi? Kecha kechqurun mana shu ovqat yegandingiz. Ertalab ham shuni yeyapsizmi? Nima qildi? Kun bo'yi og'ir mehnat qilish uchun o'shanga yarasha yeyish kerak. Endi semirib ketyapsiz-da? Nima qildi semirsam? Yoqmay qolyapmanmi? Yo'q, unaqa deyotganim yo'q-ku. O'zingizni, sog'lig'ingizni o'ylang deyapman-da. Bilib qo'y. Shu turishimda ham
aşıklarım köp. Kim köhli, dombak köhli deyişedik o. İstmeyem sen şunu yam. Hala ait olma yürgenleriz bari kendi. Benimce, yana azgını ötürsem, kagen sırlarıma açılıp gitedi yav. İlahamin. Tinçlik hatır cemliği bulsun, işlerimiz gırvaç bergen Allah'ım. Menge karen, kim hakkı da gəpirdi sözü? Bilip koyun, saçını bitti bitti yılı olama. Saçını yılı olmaysan, onun saçı yok. Kel. Tövbe. Bıptı. Hazırlayacağım, bar basın da. Kelin. Kelin ovqat tayyor bo'ldi. Chiqing, birgalikda ichib olamiz. Samiraxon? Samira, eshityapsizmi? Samira? Eshitmayapsizmi qizim? Shuncha baqirsam ham. Samiraxon. Jon qizim, turing. Turing, ovqat pishdi. Samiraxon, hoy. Voy Samira. Voy meni qo'rqitmang. Voy. Voy Samira. Samira. Voy hozir. Voy Samira. Hozir tez yordam chaqiraman. Ertalab bekor xafa qildim de Samirani. Arzimagan narsaga baqirib, uni ham o'zimni ham asabimni buzdim. Mayli, hozir Gulnoy boramanda undan kechirim so'rayman. Keyin hammasi joyiga tushib ketadi. Eshitaman? Men. Qaysi kasalxonada? Hozir yetib boraman. Hop. Ish qilib yaxshi bo'lsin dedi dadasi. Doktor, kelinim yaxshimi? Doktor, nima gindamisiz? Gapiring. Men senga qachondan beri aytaman. Obor o'sha doktorga obor deb. Ey xudoyim. Iltimos, tinchlaninglar. Bemor ahvoli hozir ancha yaxshi. Og'riq qoldiruvchi ukol qildik. Lekin, nima lekin? Bemor chap buyragi ishdan chiqqan. Ikkinchisi ham juda ham qattiq shamollagan. Yaxshilab tekshirdinglarmi? Yaxshilab tekshirdik. Har bir kasallikni yashirin davri bo'ladi. Ko'pincha bemor kichik belgilarga beparvo qarab, og'riq kuchayib ketguncha shifoxonaga murojaat qilmaydi. Voy xudoyim. Endi nima bo'ladi, doktor? Doktor, nima dori kerak bo'lsa, hammasini yetkazamiz. Iltimos, yaxshilab davolang. Ayting, nima kamchilik, nima dori kerak? Afsuski, dorini o'zi bilan davolab bo'lmaydi. Bemorga buyrak transplantatsiyasini qilishimiz kerak. Bo'lmasa ahvoli yana yomonlashishi mumkin. Nima degani u? Bemorga darhol buyrak o'tkazishimiz kerak. Voy jon. Odatda mos donor topish ancha vaqt talab qiladi. Bemorning oila a'zolari ham qon topshirib ko'rish kerak. Balki ularning orasida mos keladigan donor topilib qolishi mumkin. Voy, iloyim,
shunaqa bo'lsin. Iloyim shunaqa bo'lsin. Vaziyat juda ham jiddiy. Bemorga ham bu haqda yotig'i bilan tushuntirishingiz kerak. Iloji boricha operatsiyagacha urintirish kerak emas. Hop, hop. Rahmat. Siz men bilan yuring. Kerakli dori-darmonlarning hammasini yozib beraman. Hop, hop. Borib. Xudoyim. Kelin bilan gaplashgin. Unga o'zing yotig'i bilan tushuntir. Faqat iltimos, vahima qilmagin, xo'pmi? Yana qo'rqib ketmasin. Bor. Endi nima qildik? Bor, bor, bo'ldi, yig'lama. Zuhra xolangni qiynab qo'ymayapsanmi? Yo'q, oyijon. Ularning uyida mushuk bor ekan. O'ynasam bo'ladimi? Yo'q. Mushuk bilan o'ynama, bolam. Xo'p, qachon kelasiz? Hozir boraman. Sen yaxshi bola bo'lsang faqat. Xo'p, shokolad olib kelasizmi? Oboraman. Sen yaxshi ko'radiganingni oboraman, o'g'lim. Xo'p, tezroq keling, sog'inib ketdim. Xo'p. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xo'p, oyijon. Kızım. Oyijon. Kızım. Ovora bo'lmang. Yotaring. Yotaring. Qani. O'zim o'rgilay sizdan. Qo'rqitvordingiz-ku, qizim. Ancha yaxshimisiz? Yaxshiman, oyijon. Xavotir oldingizmi? Ha. Nimaga xavotir olmayman, bolam? Men yaxshiman, oyijon. Doktorlar ham boya ukol qilib ketishdi. Yaxshi. Og'rig'im qoldi. Imronbekni qo'shniga tashab kelgandik. Uyga qaytamizmi, oyijon? Qizim, buguncha shifokorlar nazoratida bo'lib turasiz. Men yaxshiman dedim-ku, oyi. Uyga keta qolaylik. Yana og'riq bezovta qilib qolsa-chi, bolam? Oyi. Siz mendan nimandir yashiryapsizmi, oyi? Yo'q, yo'q, bolam. Nima bo'ldi? Asabiylashmang, bolam. Yoting. Sizga asabiylashish mumkin emas, bolam. Hammasi yaxshi. Aslida hamma ayb o'zimda. Elim og'riyapti deganingizda qo'lingizda yetaklab bo'lsa ham shifokorga olib borishim kerak edi. Beparvolik qildim. Meni kechiring, bolam. Buyragingizda ozgina muammo bor ekan. Davolasa o'tib ketarkan. Oyi, siz mendan nimandir yashiryapsiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Iltimos, to'g'risini ayting, oyi. Nima bo'ldi? Xo'p, xo'p, siz yotib oling, bolam, keyin aytaman. O'zingizni qiynamang. Oyijon, yashirmasdan gapiring, nima bo'ldi? Xullas. Buyraklaringiz ishdan chiqibdi. Nima? Endi donor kerak ekan. Operatsiya qilib, yangi buyrak ko'chirib o'tkazish kerak ekan. Yo'q, bunaqa bo'lishi mumkin emas, oyi. Nega? Yo, yo, yo. Siz hayajonlanmang, jonim bolam. Hammasi yaxshi bo'ladi. Donor ham topiladi. Buyragingizni ham yaxshi ko'chiradi. Xudo xolasa operatsiyadan yaxshi chiqasiz. Faqat siz siqilmang, xo'pmi? Siz siqilmang.
Ha onacha. Tinchlikmi? Ertalabdan beri ja jiddiysan, qovog'ingni ochmayapsan. Kecha uyga kech keldingiz. Yana o'sha kaliz yonidamidingiz? Yo, to'g'risini ayting. Ha, mendan norozi bo'lsangiz, noroziman deb ayting. Qaysi bir kamchiligini aytayotgan? Ko'pligidan eslolmayapman. Dadasi? Ya, hazillashib ham bo'lmaydi-ba? Bilasan-ku, men seni borincha yaxshi ko'raman, onasi. Bir marta hazillashganimga endi xafa bo'lishing kerakmi? Ha. Mana ikkalamiz suppayib o'tiribmiz. Balkim o'g'limiz bo'lganda bag'rimiz to'lib o'tirarmidik. Nimaga unaqa deysan? Yana bitta qizim bo'lsa qani edi. Men qizlarimni juda ham yaxshi ko'raman. Bilsang, qiz bola ota-onasiga juda ham mehribon bo'ladi. Voy. Ana, ko'rdingmi? Ularni eslashimiz bilan eshik taqillayapti. Ha. Sog'inganimizni sezishdimikan, qarachi? Qaysi ekan? Voy. Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Qudam uydamilar? Ha, ha, uydalar. Ichkaridilar, kiraver. Xo'p. Keling, kuyov. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Kiring. Qani yuringlar, kiraveringlar. Assalomu alaykum. Ye, quda. Quda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani, kelinglar, kelinglar. Quda. Xush kelibsizlar, qani. Rahmat. Qani, ayting. Ilohomin tinchlik xotirjamligini bersin. Allohu akbar. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat, rahmat. Nimaga kamchiliksizlar? Qolganlar, qolganlar qani? Qizim qani? Nevaram qanilar? Yo'q, nasib bo'lsa keyingi safar albatta olib kelamiz. Onasi, choyingga qara. Xo'p, xo'p, hozir. Quda, tinchlikmi? Kayfiyatingiz yaxshi emas. Bilasizmi, bu yerga biz bir masalada kelgandik. Xo'sh, xo'sh. Qanaqa masala ekan? Yoki biron gap bo'ldimi? Ishqilib, yoshlar kelisholmay qolishmadimi? Yo, xatolikmi? Yo, yo, yo. Hech qanaqa xatolik bo'lgani yo'q. Hammasi joyida. Bu yerda boshqa gap bor. Sezib turibman-da, qandaydir kayfiyatingiz yaxshi emas. Xush kelibsizlar. Nima, yoki qizimga biror gap bo'ldimi? Quda, nima gap? Tinchlikmi? Endi quda, yashirganning foydasi yo'q. Ayniqsa hozirgi holatda. To'g'risi, biz ham bunaqa bo'lishini kutmagandik. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi? Kuyov, ichimiz yondirmasdan gapirsanglar-chi? Samirani bitta buyragi ishdan chiqibdi. Ikkinchisi ham deyarli shu holatda. Nima? Hazillashyapsizmi? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Bu gap qayerdan chiqdi? Doktorga ko'rsatdinglarmi ishqilib? Ha, ko'rsatdik. Quda, 3 marta qayta-qayta tekshirdi.
nima qilaylik? Dard yosh tanlamas ekan. Keldimiz. Hozir ham shifoxonada. Bir kunda javob berishar ekan. Quda. Tezda donor topmasak bo'lmas ekan. Shuning uchun ham biz shoshib o'g'lim bilan keldik. Ertaga ertalab hammamiz qon topshirib ko'raylik. Zora bittamizniki bo'lmasa ham bittamizniki to'g'ri kelar. Ha. Albatta, albatta. Sen ham Madinaga aytgan. Ertalab ketishda uni ham oboramiz. Voy bechora qizim. Shuncha dardni ko'tarib yurgan ekan. Nimaga yig'laysan? Hech narsa bo'lgani yo'q-ku. Ertaga boraylik, analiz topshirib ko'raylik, keyin shunga qarab harakat qilamiz. Bizga ruxsat. Endi quda, biz tezroq bora qolaylik. Maylimi? Ertaga shifoxonada ko'rishamiz, xo'p? Tinchlik bo'lsin. Yura olam. Turmaylar quda. Yaxshi qolinglar. O'zim bo'lam. Dadasi, keldingizmi? Ha, onasi yaxshi o'tiribsiz. Ha, o'g'lim keldi. Assalomu alaykum, oyijon. Buncha qop ketdinglar, dadasi. Imronbek qani oyim? Ha, hozir uxlatdim. Oyim qachon keladilar deb yig'laganiga hozir uxlatib chiqdim ichkarida. O'zi yaxshimi? Ha, xudoga shukr, yaxshi. Ovqat istaymi? Qorinlaringiz ochdimi? Menga shart emas, oyi, ishta ham yo'q. Nima bo'ldi dadasi? Gaplashdingizmi? Nima deyishdi? Nima ham deyishardi? Seni qizing ham shunaqangi kasalga chalinsa, qanaqa ahvolga tushgan bo'larding? Buni hatto dushmanimga ham ravo ko'rmayman dadasi. Qudam bilan gaplashib oldim. Ertaga hammamiz shifoxonaga boramiz. Qon analizlarini topshiramiz. Zora, bittamizniki bo'lmasa bittamizniki tushib qolar. Ha, mayli. Aytganingiz kelsin, iloyim. Qani bo'lmasam yuring, ovqat ichamiz. Xo'p, xo'p. Kiyimingizni almashtirib oling. Bunaqa bo'lishini kim ham bilibdi deysiz, xudo. Kimdir dardiga shifo bergan. Mushkul oson qilgan. Nima bo'ldi? Tabriklayman. Oraylarda bir emas ikkita donor topildi. Ana ko'rdinglarmi? A men nima degan edim? Ha, kim doktor? Kimniki to'g'ri keldi? Xo'sh. Madina Hasanova. Ikkinchisi Nodir Hasanov. Men. Men bu yuragimni bittasini berishga tayyorman. Siz oilalimisiz? Ha. Farzandlaringiz bormi? Nasib bo'lsa endi bo'ladi. Singlim, kechirasiz. Sizda buyrak ko'chirish operatsiyasini qila olmaymiz. Nimaga? Farzandim tug'ilgach operatsiya qilsak-chi? Birinchidan buncha kutishga vaqtimiz yo'q. Ikkinchidan keyinchalik farzand ko'ramasligingiz mumkin. Mana doktor, men borman-ku.
E buyurak eken ki canımı bir içki tayyorma kızım için. O tüzelip gitse bu oldu menge. Siz donurluğu kılalasınız. Lekin... Ne mi lekin? Operasyon geçecek kemede 10 kilo az şiş geri. Bu vaziyette her bir dakikamız mı? Menge... Bir ay vakt bir alas mı? Asla oydun hareket kılama. 10 kilo maz, 15 kilo az işe tayyor mu? Doktor? Şimdi bunu haması bemorga bog'liq. Ahvoli birdaniga yomonlashib qolishi mumkin. Buyrak istalgan daqiqada butunlay ishdan chiqib qolishi mumkin. Bo'ldi, men ozaman. Qizim uchun hamma narsaga tayyorman, doktor. Xo'p deng, u yaxshi bo'lib ketsa bo'ldi menga. Xo'p. Unda siz ertaga menga uchrashing. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Mayli. Rahmat, doktor. Rahmat. Rahmat. Lobar? Lobar? İyi. Kelin? Voy. Assalomu alaykum dadajon. Cho'chitib ordingiz. İyi. Oyingiz ko'rinmaydi? Ha. Kelib o'zi qilsin. Kelin, siz borib dam oling, boring. Ha, oyingiz o'zi ovqatni qilardi. Bo'pti, boring, xonangizga boring. Yo'q, oyjon, Imronbekni olib kelishga bog'chaga ketgandilar. Kegullarcha kechan bo'lib ketadi. Kelin. Bunaqada ovqatni o'zim qilaman. Voy. Yo'q, dadajon, bo'lmaydi. Ye. Nima? Siz ovqatni o'xshata olmaysiz demoqchimisiz? Yo'q, unaqa emas. Menga qarang, kelin. O'zi oyzam ovqat qilishni mendan o'rgangan. Siz borib damingizni oling, xo'p? Men o'zim qo'l bola qilib bir dimlama qilay, xo'p? Kelin, menga bering, qo'ying uni. Xo'p, dadajon. Xo'p, boring qizim. Samira, tinchlikmi, nima bo'ldi? Ha? Ay. Gapirsang-chi. Og'riqqa chidolmayapman. Hozir suv olib kelaman. Hozir. Mana suv. Och qo'ling. Mana buni ichib. Ich. Ha? Mana. Ha, yaxshi. Yaxshimisan? Rahmat, dadasi. Sizni ham bezovta qildimi? Unaqa dema. Agar uxlamasang, uyg'ot. Nimadir kerak bo'lsa aytgin. Kasallik faqat seniki emas, meniki ham. Birga kurashib, yengishimiz kerak. Yaxshi bo'lib ketasan. Borizga shukr. Bahrom aka, agar mos donor topilmasa nima qilamiz? Unaqa dema. Yaxshi niyat qil, albatta topiladi. Meni deb dadamga biror qo'rqol bo'lishidan qo'rqayapman. Unaqa bo'lmaydi, Samira. Balki boshqa donor chiqib qolar.
Aytgancha, singling bilan yana gaplashib ko'ramizmi? Yo'q. Uni uydagilari qo'yishmaydi. Keyin bolali bo'lishiga ham hali 7 oy bor. Bo'lajak jiyanimni ko'ra olamanmi? Yo'qmi? Buni ham Xudo biladi. Samira, unaqa gaplaringni gapirmagin, sovuq gaplaringni. Ha? Bu kunlar hammasi o'tib ketadi. Hali ko'rmagandek bo'lib ketasan. Farzandimizni to'yini qilamiz, nevarali bo'lamiz. Hali uzoq umr ko'ramiz, ha? Hammasi yaxshi bo'ladi. Og'riq qo'yib yubordim? Ancha yaxshi. Yotib ol, xo'p? Qani, ke, yot. Shu bemalol uxlab olsang, o'zingga kelasan. Qani, ustingni yopaman. Voy dadasi, keldingizmi? Suv bo'lib ketibsiz-u, hozir. O'zim. Mang artib oling. Oyoqlarim og'rib ketdi. Yana zinadan chiqdingizmi deyman? Ha, iya. Liftda tushib chiqaverib, xon bo'lib qolmas. Liftdan shunday chiqishimiz bilan 5 metrdan keyin mashina. Erinchoq bo'lib qolmasdan onasi. O'zi bir qadam do'konga ham mashinada borardingiz-da dadasi. Endi ushdan qolyapman deb o'zimni ayab yurgan ekanman-da onasi. Lekin ishonasanmi? Qancha harakat qilgan sarim shuncha g'ayratim oshyapti. Ha, ishxonada ham hammadan ko'p ishlayapman. Ko'z tegmasin dadasi. Sizni kutib osh kuruchini solmay turuvdim. Nima qilay? Solaveraymi? Siz yoqtirgan dumba yog'lariga qilganman. Hazillashyapsanmi? Qara qo'sh, hozir men senga nima deb o'tiribman? Tushlik bo'ldi-ku. Ovqatlanmaysizmi? Ha, sen men osh yeyman desam ham yemayin deb turishing kerak hozir. Voy. Menga mana muzlatkichdagi kechagi qaram salatingdan ozgina qolgan edi. O'shani o'zi yetadi onasi. Shunga qorningiz to'yadimi? Yo'q. To'ymagani yaxshida. Qoyilman lekin. Astoydil parxez qilyapsiz, a? Sen nima deb o'ylagandi onasi? Qizim uchun hamma narsaga tayyorman degandim-ku. O'zi yaxshimikan? Gaplashdingmi? Ha, yaxshi. Mayli, men ovqatga qaray. Hoy tulki, qani chiq bu yoqqa. Tulki lip etib ko'chadan chiqdi-yu, o'zini o'rmonning ichiga yotdi. Shundan keyin quyonchi yana o'zining daraxtning poslog'idan qurilgan uychasiga tinch, osoyishta yashay boshlabdi. Yoqdimi? Yoqdi, yana o'qib bering. Yana o'qib beraymi? Maqtanchoq jo'ja. Kichkina bir dalada
Ona tavuk. Oye, yaxşı mısınız? Yaxşı, yaxşı mən. Oğlum, bor, bugün bilen oynayın, hop mu? Hop, dede. Bor. Yaxşı mısın? Yaxşı mən. Dadası, agar taqdir peşanam olib netib qolsam, o'g'lim meni eslolmasa ham kerak. Hali juda ham kichkina. Bunaqa gaplaringni gapirmagin. Sen bilan kelishganmidik? Hammasini birga yengamiz. Bu dard. Kelishuvga ko'nmaydimi deymanda. Kundan kunga kuchayib boryapti. Menga qara Samira. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men borman-ku yoningda. Qara, o'g'ling mazza qilib ertaklar eshitib o'tiribdi. Unga sen shu narsani ravo ko'rasanmi? Yo'q. Hali oyoqqa turib hech nima ko'rmagandek bo'lib ketasan. Bunaqa ahvolda unga ham ko'rinmay tura qolgan, xo'pmi? Qani endi bitta kulchi. Kul. Qani bo'laqa. Bo'l. Bo'lar ekan-ku. O'zi men mash kulishingga oshiq bo'lganman. Shuncha qizlar ichida shunaqa kulgansan, yuragimni urib qo'ygansan. Keyin oshiq bo'lganman. Onasi. Men reja tuzib qo'yganman. Bir yilda bir marta chet davlatga sayohatga borib kelamiz. Oilaviy hammamiz. Ha, Samarqandga borganimiz esingdami? Ularni unutib bo'larmidi? Yana boramiz hali, bo'ptimi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Dadasi, bo'ldi endi, ovqatlanib oling. Shundoq ham bir oydan beri tayinli narsa yemayapsiz. Men yaxshiman. Ertaga shifoxonaga borishimiz kerak, esingdami? Ha, lekin... Voy, bo'pti, ko'p gapirmagin. Bor, tarozini olib chiqdim. Ha. Dadasi. Lekin biz kutgandek bo'lmasa-chi? Menga o'zganingiz bilinmayapti. Avval tarozini qo'y. Buncha ko'p gapirding-a. Xo'p. Bismillah. Qara. Voy. Voy. Dadasi. Ko'zlarimga ishonmayapman. Nahotki siz buni uddaladingiz. Qale. Nima degandim senga? Uddalayman deganmidim?
Sen bu sen menge ishonmaysan hali ham. Xo'p. Bu yangilikni qudalarga aytish kerak. Qo'ng'iroq qil. Ertaga shifoxonada uchrashamiz. Xo'p, dadasi, xo'p. Xudoga shukr. Samira ehtiyot bo'lgin, xo'p. Sekin, sekin bo'la jonim. Sekin, sekin. Sekin, sekin. Oyi. Imronbek qani? Xavotir olmang. Imronbekni dadangiz qarindoshimizga olib ketdi. Ular juda yaxshi qarashadi. Xavotir olma. Yaxshi qarashadi, xo'p. Ha, nima bo'ldi, bolam? Nima bo'ldi? O'zgina chidang, jon bolam. Bu dard sizga kelguncha menga kelsa bo'lmasmidi? Yosh joningiz azobda qoldi ya bolajonim. Oyi, sizdan bir iltimosim bor. Aytavering. Ayting bolam. Oyi, mabodo qaytmasam Imronbek sizga omonat qo'ymay bo'lam. Iltimos. Tuzalib ketsin. Yo'qligini bildirmang. Unaqa narsalarni gapirmang bolam. Voy bolam, o'lib to'g'risini umman gapirmang. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. O'g'lingizni to'ylarini ko'rasiz bolajonim. Faqat o'lim haqida gapirmang. Sekin ol, Samira. Ehtiyot bo'ling. Sekin, sekin. Ehtiyot bo'ling. Voy, voy. Liftdan tushamiz. Sekin, sekin. Sekin, sekin. Liftni chaqir bo'lim. Tugmani bos. Mana hozir. Hozir. Sekin, sekin, sekin. Ana shunday. Yaxshi ahvolingiz? Ay yaxshi. Oh, qani? Yof oling qo'lingizni. Ay yaxshi. Doktor, dadam yaxshimi-la? Yaxshi. Hamma oila a'zolaringiz shu yerda. Ketaveringlar, operatsiya uzoqroq cho'ziladi desam, yo'lingizni poylab turishdi. Bir soatdan keyin operatsiya boshlanadi. Xo'sh, tayyormisiz? Haligi dadam operatsiyadan keyin avvalgidek yashay oladilarmi? Ularga hech narsa qilmaydimi? Balki boshqa donor topilguncha kutarmiz. Dadamga nimadir bo'lsa, men o'zimni kechira olmayman. Singlim, xavotir olmang. Dadangizga hech narsa qilmaydi. Sog'lom turmush tarziga rioya qilsa bo'ldi. Keyin biroz dieta qilsa bo'ldi. Hammasi o'tib ketadi. Rahmat sizga. Xo'p. Hozir hamshira kelib, siz olib ketadi. Xo'p. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p. Rahmat. Mayli. Mayli. Ish qilib, eson-omon chiqib olishsindi. Voy. Nima bo'ldi, doktor? Nima bo'ldi? Tabriklayman. Bu yurak ko'chirish amaliyotimiz juda ham muvaffaqiyatli o'tdi. Voy, xudo shukr. Xudo shukr. Qizim. Ikkalasi ham yaxshimi? Ikkala bemorimiz ham yaxshi. Endi xudoga shukr. Faqat buyrak o'zini o'rniga moslashguncha biroz vaqt kerak bo'ladi. Bu nima deganingiz? Organizm yangi a'zoni rad etishi mumkin.
Shuncha harakatimiz bekorga ketibdimi? Yo'q. Bekor ketmaydi. Operatsiyamiz yaxshi o'tdi. Ikkala bemorimiz ham ahvoli yaxshi. Endi baribir bu yog'i hammasi xudoda. Doktor, Samirani ko'rsam bo'ladimi? Yo'q. Hozircha iloji yo'q. Odatiy palataga olganimizdan keyin bemalol ko'rishinglar mumkin. Hozircha ularga faqat tinchlikmi? Ha, tushundim, dada. Xo'p, rahmat. Salom, sog' bo'ling. Minnatdormiz, doktor. Dadajon, operatsiyamiz tushgandek bo'ldi-ya. O'g'lim. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Sog'ayib ketsin, ilohim. Aytganingiz kelsin, dada. Sog'ayib ketsin, o'g'lim. Qizim. Dada. Qizim. Endi yaxshimisan? Yaxshiman, dadajon. Sizda dadam bor-u. Qanday yomon bo'lay dadi? Barakalla. Qizim. Umring uzoq bo'lsin. Dadajon. Oyjon. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Bizam seni yaxshi ko'ramiz, qizim. Jonimni beraman, kerak bo'lsa. Beraman. Rahmat, dadajon. Hammasi uchun rahmat. Xudoga shukr. O'zingga shukr, Allohim. O'zingga shukr.